Assalomu alaykum, aziz ukalar, jigarlar, xush kelibsizlar kanalimizga. Sizlar bilan men Sirojiddin, sizlar Ayomiddin TV kanalini kuzatyapsizlar. Aziz ukalar, orqamda ko'rib turgan mini traktorimiz sotiladi. Boshidan o'tib ketaman. Narxi 37 ming so'm, плюс жатка si bor, bitta плуг chasi bor. Mana ko'rsatib joying. Ham плуг qiladi, ham jiya qiladi. Xullas kalom, любой ishni qiladi. Buni bir do'stimiz Rossiyadan turib o'zi sotib olgan edi. To'g'risi, buni o'zi bunga 40 ga tushgan ekan bu. Bundan keyin yana u yoq bu yoqni texod qilgan, ha, u texod qilganlar ko'rinmaydi. Faqat narxi bo'lsa, shu odamlarga hisobku. Shuning uchun, jigarlarimiz, buni жатка si bor beshtalik. Orqasi. Keyin traktorda o'zi bor. Keyin frezer ko'tda turibdi. Mana frezer kesakni maydalaydi. Olib beringlar, beringlar. Operator qanday? Keyin ko'rsatma. Mana frezerlari bor, aziz ukalar. Frezerlari bor. Kesak maydalagich. O'tib anavi nima deydi? Pachangiz chiqib bitib yurmaysizda, o'tirib oldik, maza qilib ketasiz. Xullas kalom, bu 100 kilometrga где-то soatiga 1,5 litrmi, 2 litr расход qiladi. 1 litr. 1 litr. Soatga 1 litr sarf keladi ekan jonivor. Buni nima uchun ishlatamayapti? Chunki bu do'stimiz texnik odam emas. Bug'doy o'ribdi, birov bo'lsa past o'ryapsan debdi, birov baland o'ryapsan debdi. Xullas kalom, bunga naq ishlatishni biladigan odam kerak. Texnik odam bo'lsa sotadi. Faqat naqdga, aziz ukalar. Nasiyaga yo'q. Mana tagda nomerlarda WhatsApp bor. Bemalol telefon qilasiz, kelishasiz. 37 ming somon, 37 000 somon, traktor, жатка dora, bu frezer dora, bu плуг dora bor dora. Qatish komplekt 37 000 somon. Adres Noya Shartuz, Jamoat Xudoynazar Xolmatov, Dehaga birlash, ya'ni chorshanba emaga левый kanal bor birodar, Boloda. Jigarlarimiz birlashda Shartuzni, Noya Shartuz, Jamoat Xudoynazar Xolmatov, Dehaga birlashda kanalning balandidagi shu tov olasiz. Xullasga adresni berasiz sizga. Жатка, traktor, frezer, плуг i, komplekt 37 ming so'm. Ozgina muomalasi bor. Kimga agar texnik odam bo'lsa, olsin. Hozir как раз bug'doy sezon. Shunday olasiz, gupillatasiz. Bir sezonda pulni chiqarib beradi. Garantiya. Sotig'ini 10 so'mdan uryapti hozir bizda. Bu rasman bir kunga bir siz 2 gektar o'ring, 1,5 gektar ham o'ring. 10 so'mdan bo'lsa ham 1,5 ming so'm kuniga. Boring, yegan ichgan tashqari 500 so'm солярка, полярка, yeyish ichishingiz ketsa, 1000 so'm toza kassa qilaverasiz, jigarlarimiz. Mana traktor yomon emas, traktor zo'r. Hozir обзор ni chiroyli o'zim ko'rsataman sizlarga. Mana ko'ryapsizlar, жатка lar beshtalik. Hozir ko'ram traktorni oldi qismi dagasiga. Mana bu mana inshoniki ekan, bakchasi, oynalari bor. Xullas kalom, tormoz, gaz, mufta, silindr, plindr, xullas kalom hamma narsasi qoidaviy. Biron kamchi balonlari чёткий состояние da turibdi. Mana balonlari oldi katta balon, orqasida mayda balonlar, jigarlarimiz. Buni texnik ha? Antifriz бачок i ham bor, ha? Antifriz бачок larigacha bor, aziz ukalar. Buni shunday chiqib, yo'q, bismillah. Qani? Qanday ekan, bizdaga yarashamakan, ha? Oh, mana shunday qilib, jigarlarimiz, ko'ryapsizlarmi? O'tirib olib mana yerda spilometrlari, suvi qizig'an, qaynagan, xullas kalom qancha yuryapti, necha kilometr ketyapti, hammasini ko'rsatadi. Kalit, start, stop, hamma narsasi bor. Munovi жатка ni ko'taradi, tushiradi. Hammasi qoidaviy. Muftasi, tormoz, gaz, hamma narsa mana bulargacha bor. Воздухоочиститель gacha va filtrigacha bor, xullas kalom. Mana поворотник lar qoidaviy ishlaydi, hammasi zo'r. Signallar bor. Endi zavod bo'lsa choladida bu. Xo'p, o'zdan bu keyin qanday variant bormi, yo'qmi? Variant yo'q, ha? Variant yo'q deyapti, aziz ukalar, faqat naqd pulga deydi. Kim agar oladigan bo'lsa, bemalol telefon qilingizlar. Чётко muomala qilib beradi. Жатка si ham ishlaydi, qo'yda urasiz. Mana bu плуг lari bular mana. Ham плуг, ham kesib nima deydi, anaqa qiladi. Agat oladi, mana shunaqa narsalar. Kimga ma'qul, telefon qilasizlar, aziz ukalar. So'radiki, mana shunaqa benzin gibrid degan akalarimiz uchun mana sizlarga gibrid ko'ryapsizlar. Boshlaymiz бочка sidan. Mana bu бочка si benzinli бочка bo'ladi. По-моему, 3 litr ketaman. Mana motorchigi berdi, aziz ukalar. Motorda ko'ryapsizlar, motorlar qanday. Qoidaviy hammasi sayin qilingan. Mana bu yerda knopka. Knopkani ko'ryapsizlar. Knopkani tas bosasiz, motor zavodi bo'ladi. Bordiki yana misol bilan nima deydi? Подъём da agar zo'riqsa. Prямо ishga tushadi avtomatik. Mana bu yerda mana боковой oyna, баллоновый ключ, домкрат lari, mana bu yerda akkumulyatorlar, mana uchta 48lik akkumulyator turadi bu yerda. И ikkita bu yerda, beshta akkumulyatori bor. Mana воронка lari bilan boradi chiqadi. Komplekt hamma narsasi. Pul oladigan joyi 16 ming somon bor. Tushunyapsizmi? 16 ming somon pul oladigan joyi mana. Ham zaryad bilan, ham движок bilan. Ishni zavodi qilasiz. Tamom, ham прямой akkumulyatorga mana keladi, mana akkumulyatorga ulangan. Ko'ryapsizlar? Zaryad berib ketaveradi. Ko'chada qolmaysiz. Mana benzinning filtrlari mana o'zi Xitoydan, полностью o'ziniki bu, специально mana shuning uchun chiqarilgan narsa ba'zi ko'p. Bir xil joyda mana bu dori светка moto shularning nesasini nima qilib qo'ygan, nima deydi? Motorini qo'yib qo'ygan dori sepkichni. Bularda unday emas, bu o'zini родной, bular sizga ish beradi hozir bular. Xo'p, mana hozir bu bir resor, пружина mana shunaqa. Ko'z bilan ko'ryapsizlar. Mana задний мост, bular 1 tonnalik задний мост deyiladi. Beshtalik bu. 1 tonnalik задний мост, мягкий balon 450 ga 12 balon turibdi hozir. Biron problemasi yo'q. Kimga ma'qul bo'lsa, mana telefon qilingizlar. Mana shunaqa движок dan qo'yib beraveramiz, problema yo'q. Oltitami, yettita qoldi. Qolgani mana sotilib ketyapti. Bu nima deydi, свет yo'lda ham zo'rda. Misol bir joyga дальний ga ketsangiz ham benzin solib qo'yasiz. Yo'lda qolib ketmaysiz. Уже zaryad o'ldimi, avtomatik bular уже qo'shadi. Tushundingizmi? Zavodi avtomatik bo'ladi. O'zingiz ручной qilsangiz ham bo'ladi, avtomatik qo'ysangiz ham bo'ladi. Qo'shib ketaveradi. Biron problema yo'q. Mana kuzovlari bulardagi qaytgan, сплошной bu. Mana kuzovlar сплошной qaytgan, mana ko'ryapsizlar. Bu bunaqa megacha olib kelib keyin варить qilingan emas. Mana сплошной bular, mana сплошной kelgan, ko'ryapsizlar. Идеальный qalin profillardan mana hammasi mana shunday profildan qalin 8lik profil 1.8likdan qilingan. Bunda Bluetooth'i bor, USB aytadi. Xullas kalom, nimaga kerak bo'layotgan bo'lsa, shu murabbiy bor. Mana taglari mana. Taglarida mana qalin qalin profildan qilingan hammasi. Keti 1.8lik, motor ham 1.8lik hozir. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilingizlar. Mana уже muravda tugadi, muravi yo'q. Bitta mana shu qoldi, mana bu yoqda ham yo'q, bu yoqda ham. Murav tugadi. Nasib endi keladi, bir ikki kunda keladi muraviy.